Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Savol. Bir ayol o'zining erini otasi va onasiga, ya'ni qaynota qaynonasiga ota ona deyishligi joizmi, yo'qmi? Xuddi shuningdek aksini ham aytsak bo'laveradi. Ya'ni erkak kishi ham xotinini otasi va onasiga qaynota qaynona deyishligi emas, ya'ni o'sha qaynota qaynonasiga o'zi ota ona desa bo'ladimi, yo'qmi? Bu narsa inshaalloh joiz. Bu narsa inshaalloh joiz. Kimdir aytishi mumkin, bu qanday joiz bo'ladi? Alloh subhanahu va taolo oyatda aytgan: "Ud'uhum li abaihim." Boylarni o'zlarini otasini ismi bilan chaqiringlar. Ya'ni u tuqqan onasi emas, tuqqan otasi emas, qanday unga nisbatini berasizlar? Yoki boshqa bir oyatda Alloh subhanahu va taolo aytganki, "Va ma ja'ala ad'iyakum abna'akum." Sizlar da'vo qilayotgan bolam deyotganlaringni, asrandi bolalaringni Alloh bolalaring qilmagan. Ularni haqiqiy otasiga nisbatini beringlar. Haqiqiy onasiga nisbatini beringlar deyishi mumkin. Shuni unga rad qilib, inson o'zining otasi, o'zining onasidan boshqani ota va ona deyishi nojoiz deb o'ylashligi mumkin. Lekin bu yuqoridagi dalil bu masalaga dalil bo'lmaydi. Chunki yuqoridagi oyat bir inson farzand asrab olib, uni keyin bolam deyishligi, uni keyin u farzand otam deyishligi yoki onam deyishligidan qaytarilyapti. Lekin bir ayol erini otasi, erini onasini otam, onam deyishligi bu Allohning so'zi. Va qulu linnasi husna, odamlarga yaxshilik bilan muomala qilinglar, yaxshi gapiringlar degan so'ziga muvofiq ravishda joiz bo'ladi inshaalloh. Mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan hadis kelgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir ansoriyga qarab ya xoli deganlar. Madinada yashaydigan sahobalarga biriga qarab ya xoli, ya xoli degan ey tog'am degan. Nimaga unda Rasululloh tog'am deganlar? Chunki Rasulullohning tog'alari Madinada yashagan ansorlardan bo'lgan. Endi shuning uchun Rasululloh hamma Madinalarda, Madinadagi sahobalarda, ansorlarda tog'am deb murojaat qilyaptilar. Haqiqiy tog'asi bo'lmasa ham. Mana bu dalilki inson o'zining haqiqasi, haqiqiy tog'asigagina tog'a deyish kerak degani emas, yoki o'zining haqiqiy amakisigagina amaki deyish kerak degani emas. Masalan, Badr kunida ikkita yosh bolalar kelib Abdurrahman ibn Auf taoliga: "Ya ammi, ey amaki, menga Abu Jahlni ko'rsatib qo'ying" degan. "Qani Abu Jahl? Biz shuni o'ldiramiz, Rasulullohga aziyat beryapti" degan. Hozir mana bu yerda ikkita bolacha kelib Abdurrahman ibn Auf'ga "Ya ammi" deyapti, ya'ni "ey amaki" deyapti. Mana bu dalilki inson faqat o'zini tuqqan amakisigagina amaki deyish kerak degan joyi yo'q. Ya'ni uni amaki deyaveradi yosh kattaligidan, hurmat e'tibordan. Xuddi shuningdek, masalan, inson yosh katta bir ayolga ona deydi yoki yosh katta bir odamga ota deb murojaat qiladi. Mana bu kelin ham qaynotasiga, qaynonasiga ota ona deyishligi xuddi shu e'tibordan bo'ladi. Bu uni tuqqan onasi yoki uni tug'dirgan otasi degan e'tibordan aytmaydi hech kim. Ya'ni hamma hurmat e'tibordan, insonlarga yaxshi munosabatda bo'lish e'tibordan aytadi. Alloh alam.